Tinimsiz urushayotgan, talashayotgan er-xotinlarga bir gapni aytmoqchiman. Meni ortimda ko'rib turganinglar qabrlar turibdi, qabristonda mana azizlar. Mana shu qabriston. Odamlar yotibdi mana. Hech kim hech kim bilan urushmaydi, talashmaydi. Tinimsiz kelisha olmay urushayotgan, talashayotgan er-xotinlar. Ozgina bir-biringlarga sabr qilib turinglar. Ozgina. Ozgina bir-biringlar sabr qilinglar biringlarga. Bir-biringlarga sabr qilib turinglar, chidab turinglar. Qutulasizlar bir-biringlardan. Ajraysizlar. Hademay shu yerga kelamiz. Sizni alohida, eringizni alohida, xotiningizni alohida ko'madi. Qutulasizlar bir-biringlarga. Shu alohida ajrab, alohida ko'milguncha ozgina sabr qilib yashab turaylik azizlar. Bir-birimizga g'animatmiz. Bir-birimizga g'animatmiz. Ertaga er-xotin bir-biringizni topa olmay ham qolasiz.